Hammaga assalomu alaykum. Siz bilan Erkin Salihov. Demak, azizlar, bugun sizlar bilan gaplashadigan mavzuimiz prezidentimiz Shavkat Miromonovich ta'kidlab o'tganlaridek, biz hozirgi sharoitda, mana shu pandemiya sharoitida va hozirgi mana shu qiyin vaziyatda yashashni o'rganishimiz kerak deb ko'p marta ta'kidlab o'tdilar. O'tgan videolarimizning birida men aytib o'tgandimki, bizni hozirgi bo'ladigan mana shu ichki qo'rquvlarimiz, har xil trivojni holatlarimiz, har xil fobiyalarimizga asosiy sabab bu mana shu hozirgi mana shu koronavirus, koronafobiya mavzusi deb aytib o'tgandim. Chuqur o'ylanib ko'rdim, chuqur izlanib ko'rdim va yana bir asosiy muammo bor. Hozir biz o'zimizni yomon his qilishimizga, hozir har xil ikkilanishlarga, har xil depressiyani, stressli holatlarga kirishimizga yana bir asosiy muammo sababchi bo'lyapti. Bugun mana shu muammo haqida fikr yuritishga harakat qilaman. Demak, bilasizlar, bu pandemiya butun dunyoni, bu koronavirus butun dunyoni qamrab oldi. Bugungi mavzuimiz koronavirus mavzusi emas. Biz bilamiz, hozir koronavirus mavzusi endi ochiq oqimga qo'yib yuborildi. Bu kasallikni xohlaysizlarmi, yo'qmi, baribir hamma o'zidan o'tkazadi. Shu uchun bugungi mavzuimiz koronavirus mavzusi emasda, imin pandemiya mavzusi hozir qanday oqibatlarga olib kelayotgani haqida ozroq tushuncha berishga harakat qilaman. Demak, pandemiya butun dunyoni mana shu finansiy krizis holatiga olib keldi. Hozir biz bilamiz, har bitta sport turida ham, har bitta biznesda ham, har bitta kichik biznesda ham, yirik biznesda ham hamma joyda krizis ketyapti, hamma joyda qiyinchiliklar bor. Demak, choyxona, endi magazin va aptekalar, конечно, produktovый magazin va aptekalarimiz hech qanday, menimcha, muammo sezishmadi pandemiya bilan, balkim ko'proq o'sha dahotga ega bo'lishgandir ham. Lekin choyxona, kafe, bar, restoran, to'yxona, kichik bizneslar, mana shu kalyanxonalar, kompyuterli klublar, PlayStation game klublari, kiyim-kechak savdo sotiq qilayotganlar va parfyum savdo qilayotganlar va hokazo juda ham ko'p misollar keltirib o'tsak bo'ladi. Mana shu bizneslar albatta juda ham krizisga uchradi. Savdo oldingida emas, insonlarda biz bilamiz, hozir moliyaviy muammolar bor. Shu uchun juda ham ko'p insonlarda mana shu moliyaviy muammoga duch kelgani uchun demak, kelajak shunaqa bo'ladi, kelajakda demak, mana shunaqa holat ro'y beradi, demak, men biznesimni yopsammi, boshqa ish qilsammi, nima qilsam, kelajak qanaqa bo'lar ekan, oilamni qanaqa boqar ekanman deb juda ham ichki mana shu trivoga uyg'ongan, ichki qo'rquv bor, kelajakdan qo'rquv bor. Albatta, biz bilamiz, mana shu kelajakdan qo'rquvlarimiz, ichki qo'rquvlarimiz bizni har xil mana shu ikkilanishlarimiz bizni albatta nevroz ko'chasiga, depressiya ko'chasiga olib keladi albatta. Shu uchun nima maslahat berishim mumkin? Bu faqatgina bizani davlatni qamrab olgan muammo emas. Hozir butun dunyoda, Yevropada ham, hamma joyda, Yevropa, Amerika, Aziya, Afrika, hamma joyda mana shu muammo bo'lyapti. Biz bilamiz, turizmlar qanaqa strada qildi. Biz bilamiz, mana misol uchun Turkiya faqatgina o'sha turizm bilan ko'proq o'sha davlatini boshqaratgan davlat hisoblanadi. Turizm qanaqa bo'ldi? Hozir misol uchun turizmga chiqadigan insonlar kam, kamdan kam holatlarda uchraydi. Qaysidir davlatga prosta turizmga borishga, dam olib kelishga borishga o'ziga pazvarat qiladigan odamlar. Shu uchun bitta bizada bu muammo emas, butun dunyoni qamrab olgan muammo hisoblanadi. Shu uchun men sizlarga beradigan maslahatim, kim qurilish qilayotgan bo'lsa, kim qaysidir biznes qilish rejasini tuzib qo'ygan bo'lsa, kim qanaqadir yangi ish boshlamoqchi bo'lgan bo'lsa yoki kimda qanaqadir planlar bo'ladigan bo'lsa, hozir mani o'ylashim bo'yicha, bu mani shaxsiy fikrim albatta, kimlardir qo'shilishi mumkin mani fikrimga, kimlardir qo'shilmasligi mumkin, tanlash huquqi o'zlaringda. Mani fikrimcha hammasini hozir to'xtatib qo'ygan yaxshi. Hozir prosta biz hamma narsani to'xtatib qo'yib, mana shu oila a'zolarimiz bilan shu pitaniyani boshqarishni glavniy o'ringa qo'yishimiz kerak. Kommunal to'lovlarni qilib, mana shu hozirgi hayotimizni boshqarib tura olsak ham, hozir biz katta ish bajarayotgan bo'lamiz, mani fikrimcha. Shu uchun qanaqadir orzu niyatlarimizni, qanaqadir xohlagan bir planlarimizni amalga oshirish chetga surib qo'yish kerak demayman, vaqtinchalik pauzaga qo'yish kerak. Vaqtinchalik, chunki hozir shunaqa holat bo'lyapti. Hozir biz bilamiz, ekonomika juda ham yoqdan buyoqqa o'ynayapti, nima bo'ladi, nima qo'yadi, hozir hech kim bilmaydi. Mana shu bir qanaqadir o'tish davri bo'lyapti. Albatta, mana ishonchim komilki, biz
yaxshi hayotga, biz mana shu pandemiyasiz, biz covidsiz normal o'zimiz o'rgangan hayotga qaytamiz albatta. Endi prosta insonlar o'rganmagan, mana shuncha uzoq vaqt cho'zilib ketyapti bu muammo. Insonlar o'rganmagan, uzoq vaqt mana shu holatda qolib ketishi, shuning uchun ko'pchilik inson o'ylaydiki, hozir men oldinga qarab intilmayman, mani hayotim to'xtab qoldi, nimaga unaqa bo'ldi, mani ishim yurishmayapti deb o'zini o'zi mana shu depressiv holatga olib kelishi mumkin. Ishontirib ayta olamanki, sizda unaqa muammo emas. Hozir har bir insonda mana shu moliyaviy muammo, iqtisodiy muammo mavjud. Buni hamma yaxshi tushunadi, buni davlatimiz ham yaxshi tushunadi. Men o'ylayman, sekin-sekinlik bilan hamma narsa iziga tushadi. Shuning uchun meni beradigan maslahatim, hozirgi bo'ladigan trevojni holatlaringa, hozirgi bo'ladigan har xil depressivni holatlaringa eng asosiy bo'layotgan sabab bu mana shu sizlarning kelajakka, mana shu sizlarning bo'ladigan iqtisodiy, moliyaviy muammolaringa og'riqli e'tiborlaring, qo'rqinchli e'tiborlaring, nima bo'lar ekan, nima qo'yar ekan deb mana shu o'ylovlaring sizlarni psixoemotsional holatlaringizni yomon qilyapti. Endi nima ro'y berishi mumkin? Agar sizlar mana shu holatda davom etsangiz, sizlar o'zlaringizni psixologik, emotsional hissiyotlaringizni boshqara olmay qolib, sizlar mana shu nevroz, depressiya mana shu holatga kirib qolishlaring mumkin. Albatta bizni hozirgi pandemiya davri, bizni hozirgi mana shu iqtisodiy muammoli davrlarimiz o'tib ketadi, biz normal hayotga qaytamiz, lekin biz siz o'zingizni psixologik muammolaringizni chuqurlashtirib va keyin uzoq vaqt davomida mana shu psixologik muammodan chiqishga harakat qilishlaring mumkin. Shu uchun mana shu psixologik muammoga kirib ketmaslik uchun, chuqurlashtirib yubormaslik uchun hozirgi davrni boricha qabul qilishimiz kerak. O'zimizni o'zimiz qiynamasligimiz kerak. Bizni hozirgi asosiy mazmunimiz hayotdan mana shu davrni o'tkaza olish. Mana shu davrni agar o'tkaza olsak, o'zimizni psixologik muammolarga duchor qilmasdan, o'zimizni sog'ligimizni yo'qotmasdan, o'zimizni oila a'zolarimiz bilan o'rtadagi hayotni agar oila a'zolarimiz bilan buzib qo'ymasdan, mana shu hozirgi pandemiya holatidan sekin o'ta olsak, albatta biz o'ylagan niyatlarimizga ham erishamiz, albatta biz hamma narsaga erishamiz. Bu o'tkinchi muammo hisoblanadi. Faqatgina mana shu muammoni chiroyli o'tkaza olishimizda hamma gap. Shuning uchun men sizlarga maslahat bergan bo'lardimki, bugundan boshlab nimaki orzularing bo'lsa, nimaki qo'ygan o'zlaringa maqsadlaring bo'lsa, qanaqa vaqt bergan bo'lsa o'sha maqsadga erishishga. Hozir albatta bu vaqt ketidan quvish, maqsad ketidan quvish davri emas. Hozir ozginagina o'zimizga o'zimiz pauza berib, mana shu holatni o'tib ketishini kutishimiz kerak. Bu degani albatta pauza berib, podvalga kirib ketib vaqt o'tishini kutish emas. Harakat, oila, ro'zg'or boshimiz, oilamizni boqishimiz kerak, ro'zg'orimizni boqishimiz kerak. Mana shu hozir men o'ylayman bizning asosiy maqsadimiz bo'lishi kerak. E'tibor uchun rahmat. Men o'ylayman bergan maslahatlarim ko'pchilikka foydasi tegadi. Salihov Erkinbo'ldi aziz sizlar bilan kanalimizni kuzatishda davom etinglar. Yaqinda 1 noyabrdan kurs boshlayman. Kursda ishtirok etishni maslahat bergan bo'lardim. Mana shu kurs davomida biz o'z hissiyotlarimizni, o'z stresslarimizni va o'z bo'ladigan emotsional hissiyotlarimizni boshqarishni o'rganamiz. O'z hayotimizni o'z qo'limizga olishni o'rganamiz va o'zimizni muammolarimizni o'zimiz tashkil qilayotganimizni, o'zimizni muammolarimizni o'zimiz hal qila olishligimizni o'rganamiz albatta. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'linglar.